Amerikalı birodarlarımız video rolik jo'natdi. Agar ko'rgan bo'lsangiz internetlarda. Ko'chada jurnalist bir neger odamdan so'rayapti, "Ro'zamisan?" desa, "Ha, ro'zaman" deyapti. "Hozir ro'zangni ochasanmi?" "Ro'zangni ochsang, men senga o'sha iPhone'ning eng oxirgi rusumdagisini beraman. 12-si bor ekan, shuni beraman" deyapti. "Ochmayman" deyapti. Endi o'zicha hali qilgan bitta bir video ishlagan. Bir uzun ko'ynay kirgan bir yigit o'tib ketdi. "Sen musulmonmisan? Sen musulmonman" deyapti. "Hozir men shu suvni beraman, ichasan. Agar ochsang shu iPhone'ni beraman" deyapti. "Ochasam, ochaman" deyapti. Neger hayron. "Men och, mana beramansa, suvni ochyapti bakalashgani. Neger haligi bolani qo'lidan uzun ko'ylak kiyganni qo'ldan haligini tortib olyapti. Bakalashgan tortib, suvni to'kib tashlayapti ichmaga. Jurnalist aytib, suv yerga to'kilgan suv ichasanmi? Mana shu iPhone'ni olsa yotib ichmoqchi. Boyagi yotib ichmoqchi bo'ladi, neger itarib nariyaqqa ichmagin" deyapti. Keyin haligi jurnalistga bilan boyagi yigit, "Biza yashirin kamera qilyatuvdik. Sani bir e'tiqodingni, Allohga bir muhabbatingni, bir ibodatingni, ro'zaga bo'lgan muhabbatingni bir sanamoqchi edik. Skriti kamera qo'yuvdik. Sanga rahmat, mana shu iPhone sanga" deb boyagini o'sha negerga beryapti. Taqvo bu. Taqvo, qarang, bizlar qancha yeb ichganlarni ko'ryapmiz. Boy ko'chadan chiqib kelyapman, ikkita kap katta 25 lardagi yigit. Bemalol ko'chada marojni yeb ketyapti. Mashinani to'xtab oynasini tushirdimda, men aytdim, "Do'stlarim, birodarlarim, bu ro'za-ku" dedim. "Ro'zada uyalmaysizlarmi?" desam, bo'ynini egib turibdi. "Ey, loqal aytib qo'yish kerak bu narsani. Loqal aytib qo'ying. Ko'chada ketayotgan tanishmi, notanishmi, bashara musulmonmi? Aytib qo'yish kerak, birodar, ro'zada uyaling. Sal hayo qiling. Bizlar shuni aytmaganligimizdan hozir ko'cha-kuyda bemalol musulmonni bolalar yeb ichib yuribdi. Buni kim eslatadi? Kim aytadi bu narsani? Bir yurtga balo kelsa, yaxshi yomonga barobar kelar ekan. Yaxshiga ham kelar ekan. Iymonli, ibodatli, taqvodir o'shanga ham kelar ekan. Yomonga ham kelar. Nima uchun unga keladi desa, yomonlarni yomonligidan qaytmaganligi uchun balo kelsa, yaxshilarga keladigan balo o'shalarni yomonligidan qaytarmaganligi uchun keladi ekan. Xudoy taborak va taolo, "Kuntum xoyru ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf va tanhauna anil munkar. Sizlar ey rasulullohning ummatlari, dunyoga chiqalgan ummatlarning eng yaxshilari bo'ldilaringiz" deyapti. Nimadan yaxshi? Qaysi nima amalimiz bor yaxshiligimizda? Hech kim minmagan mashina minishligimizmi? Yo hech kim yashamagan rasululloh sahobalar yashamagan uylarda yashashimizmi? Ular tutmagan telefonni qo'limizda tutishligimizmi? Ular o'tirmagan dasturxonda o'tirib, ular kiymagan kiyimni kiyishligimizmi? Nimadan yaxshilik? Bular bittasi ham, hammasi dunyo matosi bular. Ming yelmaylik, ming yugurmaylik shaharma shahar, ming pul topmaylik, oxiri yetgan pulimiz birodarlar bozorning eng arzon matosi surib ketadi xolos. Oxiriga yetadigan pulimiz shu. Shuni sotib ola olamiz xolos. Dunyoga keldim, bozorga bordim, kafallik oldim, mozorga bordim. Shu dunyoni haqiqati shu, undan boshqa narsa emas. "Sizlarni yaxshilaringiz odamlarga amru ma'ruf qilasizlar" deb. Odamlar yaxshilikka chaqirasizlar. Bir o'ylab ko'ringlar, bugun nechta odamga yaxshilik gapir, nechta odamni yaxshilikka chaqirdi? Bir amalga, ibodatga, namozga, ro'zaga qaysi birimiz nechta chaqir? Chaqirgandirmiz, lekin natija bormi? Bo'lyaptimi natija? "Sizlarni yaxshiligingiz odamlarni yomonlikdan qaytarasiz" deyapti. Ko'rgan narsani ko'rgan joyda qaytarish kerak. Hozirgi kunda shundoq qilsaz bo'ldi, bir yo'lda chekib yo ichib ketayotgan shundoq qilsaz bo'ldi. Agar farosati bo'lsa tushunadi. Mustafa
خلي صلى عليك الله يا علم الهدى ما ناح طير في الغصون يمين.